Alpamış Medya'nı Navbat'taki takdim etken konserti. Avvalambor konsert tashkilotchilariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Shoh mardon soylari solani oqadi ya, solani oqadi. Bugun konsert bir omadli o'tsin deb tilab qolaman. Bunaqa gala konsertlarda qatnashayotganimizdan juda ham xursandmiz. Bu muxlislarimiz bilan bizani juda ham yaqinlashtiradi bunaqa gala konsertlar. Yo'q, seni unuta olmadim. Konsertni tashkil qilgan Alpomush Media'ga o'z minnatdorchiligimni bildiraman, chunki juda ham savobli ishdi bo'liman avvalambor. Senga oshiqman.